Bizni mana shu Bektemir qo'ylig'ini bu yog'idagi territoriyadagi bir sotix joyimiz 15 mingga chiqqan yo'q. Qarang, shu yerda hozir yaqin atrofda uyingiz bormi? Bor uyinlar yo'q. Necha sotik? 6 sotix joy. 6 sotik. 90 ming bersam sotasizmi? 15 mingga. Men otamozor uy sotmayman. Nega bular sotishga majbur bo'lishgan? Men otamozor uy sotmayman. Allohning uyi deb berdingiz, to'g'rimi? Hokimiyat masjidga bo'lsa beray dedim. O'tiring mashinaga, hokimiyatga borasiz, hokim chaqiryapti dedi. Sizga problema kerak bo'lmasa, o'tiring mashinaga, o'zim olib borib, o'zim olib kelib qo'yaman dedim. Siz ham xohlaymiz Allohning uyi tez, chiroyli bo'lishini. Xo'jayinlar nihoyatda oliyjanob inson edi. Bularni hokimiyatga chaqirib, keyin bu yerda buzib boshlanibdi-da. Bektemir tuman hokimi, qurilish bo'yicha o'rinbosari, umuman ichki ishlar nima uchun bu holatga aralashyapti? Masjid hududlari bu xususiy bo'ladi. Bu davlat tasarrufidagi joy emas. Bizga tuman hokimi kerak. Qurilish bo'yicha o'rinbosari bilan birga. Men hokimni ko'rgim kelyapti-da, o'zlari bilan bir yuz-yuzga tushib gaplashkim kelyapti. Albatta bu holatni nazoratga olib, bu masalada adolatli yechim topib berishlarini so'raymiz. Fikringizni izohlarda qoldirib qo'ysangiz biz uchun juda katta baho qo'ygan bo'lasiz. Sog' bo'ling. Antikorrupsiya. Qudratimizga shubha qilsangiz, biz qurdirgan binolarga nazar soling degan ekan buyuk sarkarda Amir Temur. Taqriban so'nggi 10 yillikda mamlakatimizda olib borilayotgan bunyodkorlik ishlarini aynan Temuriylar davridagi obod va go'zal qurilishlar dunyoga kelgan qudratli davrga qiyoslash mumkin. Assalomu alaykum, Antikorrupsiya ommaviy axborot vositasining aziz kuzatuvchilari. Bugungi efirimiz aynan ko'zni quvnatadigan yana bir xayrli bunyodkorlik manzili va ko'ngilni bir oz xira qiladigan uning atrofidagi norozi kayfiyat haqida. Hozirda poytaxtimizning Bektemir shoh ko'chasida joylashgan Xuton jome masjidi kengaytirilib, qayta qurilish ishlari olib borilmoqda. Bu juda go'zal va yoqimli xushxabar. Albatta, ammo masjidga qo'shni bo'lgan xonadon egasining roziligisiz hech qanday kelishuvsiz uyning bir qismiga ekskavator solib yuborilishini qanday tushunish mumkin? Navbatdagi jurnalistik surishtiruv ana shu masala ustida kechadi. Assalomu alaykum. Men Mirzayeva Xosiyatxon Ahmadjadovna. Shu yerda biz Cholim bilan Olmatada ishlab olgan edik. Qayer bu yer? Bu yer Bektemir rayon, Bektemirskiy shosse 48. Bu yerda yarmini Cholim bilan harakat qilib oshxona qildik. Yarmi jiloy, yarmi nejiloy. Nejiloyda endi mana bu yerdan tugagandan keyin mana kladovkamiz bor edi. Keyin tualet bor edi, keyin qo'yxona ikki etajlik edi. Birinchi etajda qo'ylar boqardik, tepada so'man turadi, qo'yni yemi turadi. Mana katta garaj bor edi, mana garaj devorlari turibdi. Necha sotixdan iborat bu xonadon umumiy? 700 qancha sotikdan 7 iborat. sotixdan oshiq. 7 sotikdan oshiq iborat nima? Xonadon. Keyin biz arendaga berib qo'yganimizdan keyin arendator ishlayverdi. Oldi tomon tushunishimiz bo'yicha do'kon bo'lgan. Oldingi tomon yo'q, edi ko'p bo'lgan, edi novoyxona bo'lgan. Birinchi aynak keyingi katta oshxona bo'lgan. Men Xitoyda oshpazlikni o'qib kelib oshxona ochgan edik. Keyin undan keyin somsaxona edi. Oshxonada shu yerda biz yashab, mana Xudoga shukr 3 ta qizni chiqardim. O'g'ilni 2 marta uyladim, bir o'g'ilni uyladim. Mana shunaqa qilib tirikchilik qilyotgandik. Keyin erim insult bo'lib qolgandan keyin biz arendaga berishga majbur bo'lganmiz. Arendaga berib shu arenda pulga yashardik. Qilgan murojaatingizni asl mohiyati nimadan iborat? Shundaki mana hokim kelib meni masjidga chaqirdi. Bu uyni bu Qaysi 23-sanada aniqlashtirib o'tdik? Avgustda, 23-avgustda, 25-yil. Aha. Chaqirib meni masjidga kafillarni ko'chadagi bruschatkalarini kim qo'ygan dedi. Biz qo'yganmiz dedim. Biz qo'yganmiz desam, bu qizil polasa dedi, bilaman dedim. Bu siz nima qilasiz dedi. Ha, el qotarini bo'lsak shu bo'lamiz dedim. Desam men akin, ha, bo'pti, yaxshi bo'pti, remont qilib uy solaman, u bu qilaman deb o'ylamang. Nimaga desa bu yerlar buziladi dedi. Ha, xo'p dedim. Endi el qotarini bo'lsa shu bo'lamiz dedim. Deb men ko'chib keldim. Hali arendatorlar chiqib ketdi hamyonni kablab olgandan keyin. Chiqib ketgandan keyin men qoldim 26-kuni. 26-avgust kuni 25-yil imom bilan bu yerda masjid qurayotgan katta arxitektor bilan kirishib, xolamizga bir 2 metr joy bersangiz pilapoyani qilardik.
dedi. Dedi lekin ha mayli bo'pti 2 metr masjidga bo'lsa beray dedim. Только faqat men bugun kechasi keldim, seshanba. Jicha dam olib keyin bo'shatayin, lekin beray sizlarga joy desam, ular aytdi 10 kun bersak bo'ladimi dedi. Yo'q dedim. Bugun seshanba, chorshanba, payshanba bering, ikkita madikar olib kelib bo'shataman, keyin aka olavering 2 metr joyni dedim. Sen bo'pti deyishdi. Shu men ikkita ayol, ikkita erkak olib keldik madikar. Garajda narsalarni olib chiqishni boshlashdik. 3tasi kirdi. Bittasi bilaman, uchastkoviy sariq bola, keyin bittasi pojar deymiz. Pojar qilyapsiz ekan, akt yozamiz dedi. Xo'p, xola qarang. Siz rozi bo'lib turibsiz buzilishiga, ya'ni Ha. o'sha 2 metr 2 joyni metr berishga, joyni berishga rozi bo'lib turibsiz. Ha. Hali kelishilgan muddat yetib kelmagan. Ha, kelmagan. O'sha holatda ular nima sababdan kirib keldi? Bilmadim. Va nima dedi? Aynan savollarimizga javob bering. Bizga telefon qilishdi. Pojar qilyapsiz ekan, shunga sizga akt yozamiz dedi. Dedim, aytdim, "Men yozaveringlar" dedim. Yozaveringlar desam aytdi, "O'tiring mashinaga, hokimiyatga borasiz, hokim chaqiryapti" dedi. Aha. Dedim, "Meni nimaga hokim chaqirar ekan" dedim. Men ertaga boraman, bu ahvolda bora olmayman, odam olib kelyapman, odam ishlatyapman, 2 metr masjidga joy kerak ekan, shunga berishga yig'ib bo'shatyapmiz dedim. Desam, sizga problema kerak bo'lmasa, o'tiring mashinaga, o'zim olib borib, o'zim olib kelib qo'yaman dedim. Bu masjid qurilyapti. Masjid qurilyapti, lekin mendan beruxsat boshqa kimga meni buzishini ko'rdingizmi? Mana taxtalarni qarang, men mayda yashayman. Meni bular aldab, hokimiyatga chaqiryapti deb ketkizib yuborib meni buzgan ahvoli. Sen noinsof borib ahmoqlargacha shu xuddi Ermanovga o'xshab buz deysan. Buzishdan oldin sen o'zingni kallangni buz. Keyin sinema aytib borib kelaver, biz ishchilar ishlatib turamiz deb dedi, men ketdim. Men ketdim, meni o'tkazishib qo'ydi, keyin qizim dod deb telefon qilyapti, opaylar opa. Traktor kelib, kladovkalarimiz buvildi, ishchilar qochib chiqib ketdi. Garajni buzyapti dedi. Avvalambor assalomu alaykum. Men juda ko'plab murojaatlar bizga keladi tahriyatimizga. Lekin bunaqa murojaatni men kecha eshitib juda yomon ta'sirlandim. Sababi bu Allohning uyini qurayotganda albatta qo'ni qo'shnisini yo deylik mana shu joyni egasini rozi qilish kerak deb hisoblaymiz. Mana hozir kecha aytganingizda men bir narsani tushundimki, siz o'zingiz rozi bo'lib, mana bu aytgan joyni, masofani tekinga Allohning uyi deb berdingiz, to'g'rimi? Unga qarshilik qilmadingiz, yo deylik, unga bir e'tiroz bildirmadingiz. Xudoning uyi-ku, Xudoning uyi uchun deb yerimni berdim. Lekin shunaqa bo'lsa ham ichidagi narsalarni bo'shatib olishimga bular imkon bermadi. Meni aldab, hokimiyatga chaqirib, o'sha yerda ko'chada kuttirib, meni uyimga kelib, mana bu yerda joylarimni buzib tashlashgan ekan. Uyimdan qizim telefon qildi dedingiz, to'g'rimi? Keyin kelsam, haqiqatan buzib boshqa qilayotgan jarayonlari bo'layotgan ekan. Keyin undan keyin men o'sha yo'lga chiqdim. Nimaga meni joyimni buzib tashlayapsan? Hali men joylarimni ichidan narsalarimni olib chiqib ketmadim. Undan tashqari noqonuniy tarzda svet o'chirilgan, gaz uzilgan, suv, ichimlik suvlari uzilgan, to'g'rimi? Lekin bularni buzish jarayoni uchun avvalambor sud qarori yo'q. Biz bunga aniqlik kiritamiz albatta. Undan tashqari svet, gaz, boshqalarni uzishga hech kimning haqqi yo'q edi. Qonun doirasida bu masala. Endi yana bir masalaga men hayron qoldim siz bilan gaplashgandan keyin kecha. Mana shu hokimiyat, Bektemir tuman hokimi, qurilish bo'yicha o'rinbosari, umuman ichki ishlar nima uchun bu holatga aralashyapti? Masjid qurilishi qonunlarda bilamizki, masjid hududlari bu xususiy bo'ladi. Bu davlat tasarrufidagi joy emas. Yo davlat tasarrufidagi qurilish binolari emas va sizni uyingiz ham xususiy mulkka kiradi. Bunga hokimiyat kirishi qonunan mumkin emas va bunga taqiq qo'yilgan. Hokimiyat aralashuvi qonunda taqiq qo'yilgan. Nima uchun Bektemir tuman hokimligi masalan mana shunaqangi noqonuniy harakatlarni, masalan deylik shu masjidni qurayotgan tadbirkor yo masjid mas'ullari onaxon bilan kelishib o'zlari bu narsani balkim boshqacharoq yechim qilishardi. Balkim sizga tezroq bitishi, biz ham xohlaymiz Allohning uyi tez, chiroyli bo'lishini, lekin atrofda odamlar norozi bo'lib, masjid qurilishi bu to'g'risi
odam iymoniga ham, qalbiga ham sig'dirib bo'lmaydi. Mayli biz bu bo'yicha albatta o'sha masjid mas'ullariga, imomiga, o'sha tuman hokimiyatiga, undan tashqari mana bu holat bo'yicha prokuraturaga ariza bergansizlar, to'g'rimi? Kecha advokatinglar ham aytdi uni, ana ariza bergansizlar, boshqa qilgansizlar. Ya'ni noqonuniy sizni joyingizni texnikalarni olib kelib buzgan shaxslarga nisbatan qonun doirasida javobgarlik masalasini qo'yilishini so'ragansizlar. Lekin tuman prokuraturasi nimagadir jim. Shunaqami? Shunaqa. Yaxshi, mana bu murojaatlarni biz mana shu mazmunda, mana shu ko'rinishda qabul qildik va joylariga chiqamiz, prokuraturaga, hokimiyatga va masjid mas'ullari bilan gaplashib, mana bu video davomida barchasiga aniqlik kiritib beramiz. Undan tashqari, yana bizga kecha qo'limizga kelib tushgan bular tomonidan taqdim etilgan dalillarga asosan audio zapislar va bir qator video zapislar bor. Hokimniki ham va o'sha hokim o'rinbosariniki ham. Biz uni ham video davomida hokimni rasmlari bilan albatta sizni e'tiboringizga havola qilamiz. Bundan ko'zlangan maqsad yuqorida turuvchi rahbariyat albatta bu holatni nazoratga olib, bu masalada adolatli yechim topib berishlarini so'raymiz. Yana bir vaziyat kelib qoldi. Bugun men hozir sizni ishingiz bo'yicha surishtirdim ozgina. Tuman hokimi masjid qurilishi uchun yana qo'shimcha ravishda boshqa atrofidan yer ajratgan ekan. Hurmatli prezidentimiz 2019-yil 2020-yil yakunlari atrofida qaror qabul qilganlar. Aynan hokimlar yer ajratish vakolatidan mahrum qilingan. Undan tashqari o'sha auksion orqali olish talablari qo'yilgan. Hozir yer ajratish vakolati faqatgina bitta o'sha prezidentda vakolat bor. Bektemir tuman hokimida qanaqa vakolat bor yoki bu qarorni qabul qilganmi, qilmaganmi, bizdagi qaror haqiqiymi, haqiqiy emasmi? Biz albatta Bektemir tuman hokimligidan aniqlik kiritamiz. Do'stlar, kuzatishda davom eting. Mana shu hozir video davomida albatta barcha isbot dalillarini borini boricha yoritib beramiz. Fikringizni izohlarda qoldirib qo'ysangiz biz uchun juda katta baho qo'ygan bo'lasiz. Sog' bo'ling. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Assalomu alaykum. Bizga masjid imomi kerak edilar. Sizmi masjid imomi? Ha. Suhbatingizni olsak maylimi, qarshilik yo'qmi? Yo'q, mayli. Biz antikorrupsiya ommaviy axborot vositasidamiz. Davlat ro'yxatidan o'tgan, faoliyatimiz qonuniy. Ismim Jahongir, familiyam To'laganov. Bizga onaxon tarafidan va advokatlari tomonidan tahriyatimizga murojaat kelib tushgan. Shu murojaatni hozir o'zlaridan video shaklda oldik. Shu bo'layotgan holatlar bo'yicha masjid imomi ekansiz. Iltimos o'zingizni tanishtirib, ism familiyangizni aytib, o'sha mana shu holatlarga bir 4-5 ta savolimiz bor, aniqlik kiritib olsak. Tushuntirish berib o'tsangiz. Hop. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Men mana shu Xo'tan jome masjidining imomi xatibiman. Mamadali Abdumalik Abdurahimovich. Hozirgi holatda mana rekonstruksiya bo'lyapti. Masjidimiz Xudo xolasa shuni chiroyli bitishini umid etamiz inshaalloh. Shu bir narsa so'ramoqchi edim. Masjid hokimiyat balandsidagi bino hisoblanadimi yo bu o'zi alohida sotib olganmiz. Alohida xususiy mulkka o'xshab o'ziniki bo'ladi. Faoliyati ham erkin. Albatta. Hokimiyatga bir nima deydi, taalluqli joyi yo'q. Yo'q, taalluqli joyi yo'q. Hozir mana onaxonning murojaatlariga asosan biz bergan ma'lumotlardan kelib chiqib savollar uyg'ongan. Mana shu onaxonning yerlari, joylari bor ekan. O'sha 2 metrmi, 3 metr joy so'ragan ekansizlar. Onaxon mayli Allohning uyi uchun roziman. Menga ham savobi borib tursin, xo'jayinimga ham savob borsin deb mana shu joydan berishga roziman. Faqat ichini bo'shatib, o'zlari kerak narsalarni olishga vaqt so'ragan ekanlar. Shu oralig'ida hokimiyat aralashuvi bilan onaxonni hokimiyatga olib ketib qolib, ichki ishlar xodimlari o'sha bir ikkita mas'ullar bilan qolmas tavsiya qilib chaqirgan hokimiyat sizda gapi bor ekan deb, u yoqqa ketgan vaqtlarida bu joylari bu yerda buzish boshlangan ekan. Shu to'g'rimi? Men oyog'im sinib qolib, o'tirib gaplashsangiz ham mayli. Bemalol, bexijolat. Traumatologiyada yotgan paytimda bilmadim kim kelib nima qilgan. Siz yo'q edingizmi? Yo'q, ana Demak kelishdilar. O'sha kuni keldimmi? Kirib so'rashdi, deb bering deganda berdik. Traktor bitta keyin yurdi. 3 kun yurdi-yu, Abdumalik aka to'g'ri gapiring, baribir aniq chiqadi-yu. Narigi videoni ham ulashadi ular.
hozir opa siz bilanchi kelishib turgan joyimiz-ku hozir. Hozir mayli uni o'zaro gaplashib olasizlar. Biz hozir aniqligini kiritib olishimiz kerak holatga. Bu baribir ijtimoiy tarmoqlarning yuzini ko'radi. Shundan assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Shundan biz endi 3-4 ta savollarimizga. Qarang, mana imomsiz, biz doim imomlarga ergashamiz, namoz o'qiymiz, biz ham musulmonmiz. Lekin mana shu joyni onaxonni rozi qilmasdan olish mumkinmi shariatimizda? Shariatimizda u mumkin emas. Lekin o'zlarini kelishuv holati bor. Bu kishi bilan pullarini nimasini berib, atsenga nimasini pulini berib chiqib bu yerga olishimiz niyatimiz bor edi. O'shani orasida kim qilgan endi men xabarim yo'q. Oyog'im hamda qo'ltiqda yurardim bu yerda. Balnisadan yengib chiqib kelgan paytim bir pas o'tiraman, og'rib qolib ketaman. Ana o'shandan keyin opam bilan gaplashdik. Juma kuniga deb, to'g'rimi? Juma kuniga dedingiz. Juma kuni oyog'im og'rigandan keyin ketib qoldim. 3 soatdan keyin bu kishi opa shunaqa deb telefon qildilar. Meni hech ham xabarim bo'lgan yo'q. Xo'p, mana shu joylarni rozi qilib olmaslik shariatimizda u masalan qat'iyan man etilgan, uni biz ham bilamiz. Qonunlarda ham man etilgan. Lekin haligacha mana norozilar sizlardan. Mana bugun ham gaplashdik opam bilan mana shu to'g'risida. Kelishuv masalasini bugun ham qilganmiz. Zo'rlik hech kim qilayotgani yo'q. Mana shu qonun tartibida davlatdan shu ro'yxatdan o'tgan, litsenziya olgan tashkilotlar baholab beribdi uylarini. Va u baholangan shu narx bo'yicha hech kim taklif berayotgani yo'q ekan. O'zi avvalambor mana kelishuv niyatimiz bor edi. Biz shuni rozi qilib keyin olmoqchi edik deb turibsiz. Mana shu kelishuvni qilib, rozi qilib, o'zlarini o'sha aytgan haqlarini berib, keyin shu ishlarni amalga oshirishsa maqsadga muvofiq bo'lmasmidi? Ozgina oldi berdi nimalarni gaplashdik. Bugun hokim janoblari keyin bu yerdagi prorab aka hammamiz kirib gaplashdik. Yo'q, o'zi bu joyga hokimning nima aloqasi bor? Bu onaxonning yerlari, uylari xususiy bo'lsa, sizlarniki xususiy bo'lsa, Jahongirman. Jahongir uka. Xolos men bu yo'l yoqasida endi ko'pchilik o'tadi bu yerdan. O'sha holat sal nimaroq bo'lgani uchun ham hokim endi qaraydi-da, musir yotgan bo'lsa uni yetadi, boshqa qiladi. Yo'q, bu yerda musir emas, mulk haqida gap ketyapti. Yo'q, mulk emas. Umuman olganda chiroy. Yani yo'lni chiroyligi to'g'risida ham qayg'urmasa u qanaqa hokim bo'ladi? Yo'q, qonunda hozir gaplashamiz aka. 1 minut. O'zlarim bilan suhbatni tugatib olaylik, keyin siz bilan. Lekin biz opam bilan kelishyapmiz hali ham. Hech qanaqa ortiqcha gapimiz yo'q. Yo'q, hozir mana qarang, shu yerda yashirganlar. Mana hozir rivojlangan bir asrda yaxshi bir davlatda yashayapmiz. Svet uzib tashalibdi, suv uzib tashalgan, gaz uzib tashalgan. Bu yerda hali inson yashayapti-ku ichkarida. Buni bari na iymonimizdan, na qonundan bu to'g'ri kelmaydi-yu o'zi aslida. Nargin mana shu shipir orqasida bu daraxt ko'rib turibdi, o'shaning beri shipir orqa tomonida mana shu Xo'tamachning eski binosi bor edi. O'sha paytda buzilganlar bizaga ulangan edi. Bu kishining xo'jayinlari mayli farqi yo'q. Billa bo'lganda endi. Xo'jayinlari billa ulab o'sha yerda 3 faza ham 2 faza ham qilib tortilgan edi bu yerga. Mayli svet shunaqa ekan. Buzilgan paytda uzilganda bizani xabarimiz bo'lmabdi. Bu kishi svetda o'shanda uzilib qolibdi-da. Hop, svet mayli, suvchi, gazchi, hamma o'sha kunlik ehtiyojiga kerak bo'ladigan narsalar uzilgan-ku. Odam yashayapti-ku bu yerda deymiz-da. U mayli men hech qachon men o'zimni musulmonman, men o'zimni o'sha Allohga shukr, lekin o'sha masjid qurilishiga, boshqasiga men har doim tarafdorman. Lekin mana bu qonun buzilishi bir insonni, musulmon bir ayolni, onaxonning huquqlari poymol bo'lishi ham bu to'g'ri emas-da, na shar'iy, na qonuniy jihatdan. Xohlasa Jahongir uka, mana bugun ham shu to'g'risida gaplashdik. Buzayotgani yo'q hech kim. Yo'q, buzib bo'lishdi bu qismini. Puliga yo'q, u kishi o'zi berdilar. Ha, biz bo'lgandan keyin. O'zi berdilar. Imom domla, ruxsatingiz bilan bir savol bersam, mana shu narsani Abdumalik. Ya'ni berilgan taklif yoki bular bilan kelishuv bo'layotgandagi muammo o'zi nimadan iborat? Ya'ni pulda kelishuv bo'lmayaptimi yoki bo'lmasa vaqt masalasimi? Shu narsaga oydinlik kiritib o'tsangiz. Mana shu pulida-da, endi pulini bu kelishib olish qanchaga baholandi bularning mulklari masalan? Baholanganini bu Kelishuvga erishdingiz. Kelishuvga erishyapmiz endi. Bu kishi 150 deb turibmiz, bu kishi 170 deyaptilar. Shu 20 orasida arzimagan nimani o'rtasida bo'lib turgan. Endi kelishamiz, xohlasa bo'ladi. Imom domla, Muborakov, pulni kim beradi?
pulni yaxshi odamlar beradi-da. kompensatsiya sifatida onaxonga. Ha, yaxshi odamlar beradi. Hokim etmasa, Hokimiyat emas. keyin yana bir savolim bor edi. Hokim topiladi, hokim qiladi, hokim umidida yurganlar. yo'q, to'g'ri, xayriya bilan qilinadi. O'zi asosan bunga davlat ham juda ko'p pul ajratmaydi. O'zimiz ham Sergeli to'rda joylashgan masjidni qurilishlari uchun borib targ'ibot ishlarini qilib, tadbirkorlarni jalb etish bo'yicha video materiallar tayyorlaganmiz. Xabarimiz bor. Hozir hokim tomonidan sizlarga qo'shimcha tarzda yer ajratish to'g'risida qaror ham qabul qilingan ekan. Xabaringiz bormi? Yo'q, unaqa qo'shimcha deganni eshitganman. Yer ajratmagan-a hokim. Yaxshi. Mana shu joylarda, shu buzilish ishlarida bosh-qosh bo'lgan hokimiyat vakillarimi, ichki ishlar xodimlarimi, umuman o'sha kelib texnikada buzgan haydovchimi, barchasi qonuniy javobgarlikka tortilish to'g'risida onaxonni murojaat qilmagan joylari qolmagan ekan. Ming afsus, tuman prokuraturasi uyqudami, g'aflatdami, yo korrupsiyaga botib qolganmi? Bu katta so'roq ostida qolib ketishi biz uchun ham achinarli holat deb bilamiz va yuqorida turuvchi Bosh prokuratura, undan tashqari Toshkent shahar prokuraturasi ushbu holatni, onaxonning arizalarini olib ko'rib chiqishlarini iltimos qilib so'rab qolamiz. Keling aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gapingiz bor edi? Aytmoqchi bo'lgan gapim, O'zingizni tanishtirsangiz iltimos. shu mahallada oqsoqolman. Mahalla raisi. Rais emas. Ha, oqsoqol. Aha. Endi men aytmoqchi bo'lgan gapim, bu opamizni xo'jayinlar nihoyatda oliyjanob inson edi. Rahmatli joyi jannatda bo'lsin. O'zi ham oliyjanob inson. Endi haddan tashqari odamlar ko'p maslahat bergandan keyin har bir odam ozgina bo'lsa ham o'zini ehtiyojini to'g'rilash uchun harakat qiladi-da. Imkoniyat jarayonida bir so'm bo'lsa ham foydalanib qoladigan gaplar qalbidan o'tadi. Hozir bu nafs, insondagi nafs o'tirgan joyi. Sababi otsanka qildirib kelgan gap bo'lishi mumkin emas, chunki u ham davlat korxonasi otsanka qilgan. Bizni mana shu Bektemir qo'ylig'ini bu yog'idagi territoriyadagi bir sotik joyimiz 15 mingga chiqqan yo'q hali. Yo'q. 13 ming, Mayli, uni 12 surishtirib ming, ko'ramiz. 17 ming mana shu atrofda bo'lyapti. Opa hisoblattirganda 28 mingdan hisoblattirdi. Endi bu insonlar ham pul berayotgan homiylar ham ko'chadan supurib olmagan. Savoblik uchun beradi shular. Yonimizda yo'q, misol uchun sizda bo'lsa siz berasiz imkoniyat jarayonida, ukalarimiz ham beradi. Allohning bayti bu. Allohning bayti bo'lgandan keyin ko'pchilik qo'ldan kelgancha yordam bersam degan niyat bilan yurishibdi hammasi. To'g'ri. O'shanga opada ozgina bo'lsa ham bir jahl paydo bo'lganki, shu ozgina burnini ishqalamasam bo'lmaydi bu yerdagilarni degan fikr o'tiribdi. Nimadan paydo bo'ldi bu ishlaridagi olov? Savdo jarayonida kelishmovchiliklar ko'p bo'ldi. Bularni ruxsatsiz bilan aldab, hokimiyatga chaqirib, mana bu joylarini buzgandan emasmikin? Yo'q. O'ylab ko'rmaymizmi bu yo'q? Yo'q, undan emas. Undan oldin sizlarga mayli, men Xudoning uyi uchun beraman shu joyga deb turgan ekanlar. Oliyjanob inson deyapman-ku, oliyjanob inson. Xo'p, mana shunaqa deb turgan odam nima uchun siz aytgandek qanaqadir alamzada bo'lib qoldilar? Mana qarang, men Allohning Kimning harakatida? turibman, Allohning baytida turibman, Jahongir. O'zini og'zidan chiqqan gap. Men ayol kishi men gapimdan qaytib olaveraman dedi. Endi erkak sifatida sizlar qaytgan bo'lsanglar, men ham qaytaman degan gap aytgan bo'lishlari mumkin. Biz bu gapni gapirmadik. Mana shu gaplar bo'ldi. O'shaning uchun hamma narsani qilsanglar, xolis qilinglar. Albatta. Shahar prokuraturasi, respublika prokuraturasi ularga murojaat qilishdan oldin ikkinchi tomonni ham surishtirib aniqlab. Mana ikkinchi tomon turibsizlar-ku. Mana ikkinchi tomon. Sizlardan boshqa ikkinchi tomon o'zi aslida yo'q bu qonunda. Yaratgan Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaymiz, ukajon. Biz ham Allohga tavakkal qilish qilamiz. Hammamiz omonatmiz. Lekin Alloh ham hurmatli o'sha payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam ham hech qachon birovni norozi qilib bir narsa bunyod etmaganlar. Jonim. Hozir norozilik paydo bo'lib turibdi siz atrofingizda. Norozilik bo'lgani. El qatori narx so'ralsa, el qatori hisob-kitob qilinadi. Endi agar bundan e'tirozingiz bo'lsa, albatta men sizlar huquqiy tarafdan fikrimni bildirib ketaman. Savdoga ham boshqaga ham. Tushundim. Umuman aralashmagan. Endi hozir aralashyapsiz. O'shaning uchun endi nohaqlikni eshitgandan keyin bir og'iz bo'lsa ham o'zim fikrimni aytamanmi? Men bor uzr so'rayman. Opa, mana shu shikoyat bildirishga haqlari bormi yoki yo'qmi? Shariat yoki qonun tomonlama o'zingiz oqsoqol sifatida izohlab o'ting. Masalan, jonim ukam.
o'z mulklari. shikoyat qilib, mulkim orqasidan, mana shuni orqasidan foydalanib qolishim kerak deb murojaat qilishga haqqi bor. Lekin o'shani ko'rib chiqadigan odam ham ongli, farosatli bo'lishi kerak. Mani gapim yo'q, boshqa. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Xususiy mulk bo'yicha qori aka, to'g'risi juda ko'plab murojaatlar bor bizga. Ya'ni odamlarni bugungi kunda xususiy mulklari hokimliklar tomonidan ayrimlari, hammasi emas, va mana shu holatlardan kelib chiqib aytamizki, paymol bo'lyapti-da. Biz bunga qarshimiz. Qushni ham ini buzilmasin degan donolarni bir naqli bor. Hozir endi mani bitta mulkim bo'lsa-da, u menga mayli pul jihatdan muqaddas bo'lmasligi mumkin. Lekin u menga qanaqadir ota-bobomdan qolgan meros bo'lishi mumkin. Yo, u menga uni qadri har qancha puldan ham ustun bo'lishi mumkin. Men uni sotishni xohlamasligim mumkin. Men uni sotishga majbur emasman aslida. Misol uchun sizga bitta mashinangiz bo'lsa, u 10 ming dollar tursa, misol uchun siz 10 ming dollar berdingiz, men 10 ming dollar beraman desam sotmayman, siz meni sizga majburlashga haqqim yo'q. Har qanaqa mulk ham xuddi shunaqa shaklda shakllangan bu dunyo miqyosida. Mana ko'ramizki, shu rivojlangan davlatlarda juda katta loyihalarni amalga oshirayotgan holatlarda o'sha kichkinagina uyi, hattoki Madinada ham bor bu holat. Bizning eshitishimiz bo'yicha kichkina bir kulbani sotmayman degan va u joy o'sha joyda qolgan shu odam uyi. Lekin bu yerda hozir mayli deb turib, bu ayol ham musulmon ekanlar, rozi rizoli bo'lyapti, lekin haqqini berish kerak deb o'ylaymiz. Mayli, rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Qarang, shu yerda hozir yaqin atrofda uyingiz bormi? Bor uyinlar yo'q. Necha sotik? 6 sotik joyi. 6 sotik. 90 ming bersam sotasizmi? 15 ming. Men otamozor uy sotmayman. Nega bular sotishga majbur bo'lishgan? Shunaqa qarash kerak bularga. Bo'ldi, qolmadi, o'rab qo'yamiz, qolmadi. Onaxon, mana shariatda baylashilgan har bir narsa yozma qilinadi. Bu bizga biz aytgan gap emas. To'g'ri. Yo, jon omonat. Shu onaxonni sizda hozir rozilik xati bormi? Mana shu joyi buzish uchun. Yo'q, uni buzishini bilmayman. Bilmaysiz. Uni bilmayman, lekin olish masalasida hammamiz yopishib opajon qilyapmiz. Endi taqsir bular o'sha nozik savollarni bilishini sababi bularni yeydigan nasibasi shu qilinayotgan jurnalistika orqasidan yeydi. O'shaning uchun biz bilmaydigan nozik savol javoblarni bular nihoyatda shariy imomlar-ku shariy jihatdan yozuvchi bo'lish kerakligini juda yaxshi biladilar, nimani bilmaydilar. Men qarang, ukajon. Men imom emasman. siz imomsiz. Lekin bular bilishlari kerak bu. Jahongir, albatta har safar emas, o'zi birga o'sgan ayol bo'lsa, bizning akamizni xotini bo'lsa, uni yozma ravishga hali yetib borgan yo'q. Ya endi aka shariy jihatdan u yo'q, pulini kelishganimizdan keyin bunchaga sotdim, bunchaga oldim deb turib bittamizga yo'q, narga bergan qismlari bo'yicha aytayapman. Bergan qismlari bo'yicha rozilik xati bo'lish kerak-da baribir. Shu yozib bersinlar, mana berdilar, yozib bersinlar. Bularni hokimiyatga chaqirib, keyin bu yerda buzib boshlanibdi-da. Mana buni o'zlari aytib turibdilar, bu bizning gapimiz emas. O'zlari aytib turibdi. Ayolni gapi qolganlarniki nohaq ketgan. Yo'q, Isboti bor, dalili bor ekan, videosi, audiolari bor ekan. Bu uyni holini qarang, 200 minglik hech kim olmaydi buni. Yo, to'g'ri, biz ham qarshimiz agar haqqoniy narxdan ko'ra ko'proq haqqa sotishlariga, lekin mulk ularniki. Xolasa boya aytdim-ku, 10 ming dollarlik mashinani siz 20 ming deb turishingiz ham mumkin. Lekin masjidda oldida endi mashq holatida bo'lmaydi-da, masjid hovlisida endi bu-da. Shunga kelishamiz. Yo'q, masjid hovlisi emas hali. Ortiqcha gapirib bu kishini xafa qilganimiz yo'q. Kennoy opa qilib turib biz mana xudo xolasa kelishib qolsak, hammasi joyida bo'ladi. Mayli, ko'rasizlar yo'g'ini. Xudo xolasa. Hokimiyat prokuraturaga qarab yo'l olamiz. Demak, biz Bektemir tumani, Toshkent shahar Bektemir tumanida turibmiz. Aynan bu yo'l bilasizlar, Qo'yliqdan mostidan tushgandan keyin Bektemir Coca-Cola pavoroti deydi. Shundan sal o'tib postga yetmasdan o'ng qo'lda joylashgan xonadon va o'sha tadbirkorlik faoliyati. Mana bu o'ng tarafda siz tadbirkorlik, ya'ni oshxona yuritgansiz. Bundan daromadlar kelib tushgan, lekin mana qanchadan beri shu joyingiz to'xtab qoldi. Ha, bu yerda mana biz bu yerda birinchi yerda Novvoyxonada 3 ta odam ishlardi. Oshxonada 8 ta odam ishlardi. Nariyada Novvoyxonamizda 3 ta odam ishlardi. Mana shunaqa kavlashib, bekittirib qo'yib, to'xtatganiga mana 6 oydan beri to'xtatib qo'ydi daromadimizni. 6 oydan beri
demak o'sha sizga oylik keladigan daromadlar uzilib qolgan. Da. Hozir bu Deylaman, joyda shuncha odam ishsiz ham qoldi. Ishsiz Mana ham bechoralar yurishibdi. sizga uni qanaqadir haqqini kimdir berdimi? Yo'q, hech kim ish Ol, olib bir oyda qancha top? topardingiz? Mana shu topadigan pulingizni keling biz beraylik dedimi? Yo'q, demadi. Demadi. Demak mana bu oshxona hozir ko'rib turibsizlar oldi yopiq. Bu yoqdan kirish joyi bo'lgan ekan. Ha, bu yerda mana Somsa. nima? Somsa yopardi. Somsa demak Novvoyxona, somsaxona, oshxona O'rtada bo'lgan. katta oshxona bor edi. Lag'man cho'zib uyg'urcha lag'man sotardik. Ha. Toma Bu pishirardik. yoqdan yuramiz ozgina. Mana bu demak Ana firmani O'zbekona oshxona bo'lgan 6 oydan beri faoliyat yuritmayotganligi sababli demak mana shu ahvolga tushib qolgan. Bu yerda ham kavlashib 7 sotik yerlari bo'lgan, shuni mana yarmi oshxona, yarmi esa yashash uyi bo'lgan. Buni haqqini esa o'zlari rozi bo'lgandek, ya'ni bular xohlagancha summa emas, o'sha davlat litsenziya bergan tashkilotlar baholab bergan, baholangan pulni berishdan bosh tortishmoqchi yoki deylik onaxonni juda arzonroq narxga ko'ndirishmoqchi. Aslida xonadonimni sotmayman, mani tirikchiligim shu yerda, oylik daromadim menga yetarli deb qattiq turib olsalar ham bo'ladi, lekin bu Allohning qurilayotgan ekan, mayli men sotaman, lekin mani haqqimni berishsin, men shu olgan pulimga mana shunaqa joydan, mana shunaqangi lokatsiyadan, mana shunaqangi joy qurib olishim kerak degan bir fikr bildirmoqdalar. Do'stlar, kuzatuvni davom etamiz. Aziz kuzatuvchilar, bilasiz, juda ko'p o'rinlarda respublikamizdagi sud, prokuratura va hokimlik organlari jurnalistik surishtiruv olib borish uchun murojaat etsak, ochiq qarshilab, shaffof savol-javob qilishmoqda. Davlat rahbarining ochiqlikka bo'lgan talabi va siyosatiga ko'ra ish olib borayotgan rahbarlar ko'p. Ammo Bektemir tuman hokimi Nurulla Abdurahmonov kabi ba'zi amaldorlar ham borki, ularning na o'zi, na tegishli masala bo'yicha o'rinbosari bilan uchrashish imkoni bor. Antikorrupsiya ommaviy axborot vositasi Bektemir tuman hokimligi bilan bog'liq boshqa murojaatlarda ham tuman rahbari bilan uchrasha olmadi. Qadrli Nurulla Lutfullayevich, Bektemir tuman obodligi yo'lida olib borayotgan ishlaringiz tahsinga sazovor. Ammo ushbu murojaatchimiz yosh ulug'onaxon Xosiyatxon Mirzayeva kabi fuqarolarning haq-huquqi, mol-mulk daxlsizligi konstitutsiya bilan himoyalanganligidan xabardormisiz? Matbuot kotibini chaqirib bersangiz aka. Assalomu alaykum yana bir bor. Jahongir To'laganovman, antikorrupsiya ommaviy axborot vositasidan. Mana bu hujjatimiz. Chaqirib bersangiz. O'l chaqirishni kutamiz. Olmang, yaxshimiz, charchamiz. Telefon qilsa ko'tarmiz. Yo'q, menga xizmat qildi, tajriba deydi. Aha. Alo. Qattasiz? Hozir kim bo'lib ishlayapsiz aka bu yerda? Sen anaqada matbuotda. Matbuotda. Men mutaxassis bo'lib o'sha yondaman. Men anaqada emasman. Lekin ofitsialniy shtat bitta-yu menimcha matbuotda. Men mutaxassis deyman, u yoqda. U anaqa boshlaydi ovoz. Matbuot kotib hozir ta'ziyada. Ta'ziyada yaqinda chiqib ketdi o'zi. Aka siz hali telefonlashib turamiz. Tushundim. Bizga kim kerakligini hali bizdan so'ramadingiz-ku. Kim bilan gaplashdingiz hozir? Mana qilyapti. Bizga tuman hokimi kerak. Qurilish bo'yicha o'rinbosari bilan birga. Qurilish o'shanga qurilish. Yo'q, faqat qurilish emas-da. Bizga qurilish. Bizga assalomu alaykum. Yaxshimiz, charchamiz. Bizga tuman hokimi bilan uchrashuv kerak. Chunki bu hokim bilan to'g'ridan to'g'ri bog'langan vaziyat. Undan tashqari bizda shu hokim audiolari, videolari, boshqa masalalari bor. Biz bunga ikkinchi tomon sifatida aniqlik kiritmoqchimiz. Agar xohlamasa, masalan, hokim men yo'q, ommaviy axborot vositasiga chiqmayman, uchrashmayman deydigan bo'lsalar, masala yo'q. Bizga shuni, masalan, mana sizlarni kirib chiqib aytishinglar bu rasmiy munosabat bizga. Yo'q, uchrashmas ekan hokim bugun siz bilan, umuman yo'q desanglar, biz uchrashmasligini aytib e'lon qilamizda, undan keyin o'zimizdagi bor materiallarni qo'yib yoritib yuboramiz. Shu.
shahar hokimlari ham kelishlari kerak edi. O'sha anaqalar bilan yuradilar. Mayli qayerda bo'lsalar boramiz. O'shani men bilaylik, hozir men surishni kelganingizga qurilish bilan telefonlashuvdim. Bular aytganlaridan keyin prokuraturadan ishdi. Yo'q, mayli, o'zi bizning prokuraturada ham ishimiz bor o'zi aslida bu ish bo'yicha. Prokuraturadanmikan ular? Ha. Kim isim familiyasi qurilish bo'yicha o'rinbosar? Alisher aka. Gaplashuvdingiz-ku? Familiyasi? Alisher aka familiyalarini. Nima masala aka? Masjid oldida masjid qurilishi bo'layotgan ekan Bektemir tuman bu post ketmasdan. Shuni oldida onaxon norozi bo'lib bizga murojaat qilgan. Siz kim bo'lib ishlardingiz aka? Apparat rahbari. Apparat rahbari. Endi siz ham hozir bizning savollarimiz sizga emas-da. Shuning uchun bizga tuman hokimi bo'lsa, tuman hokimi aralashuvi bor ekan bu yerda. Undan tashqari qurilish bo'yicha o'rinbosari, mana shu 3-4 ta savolimiz bor, javob olsak. Ya'ni bir taraflama yoritib qo'ymaylik davomimiz do'stlar. Agar yuz o'girsa masala yo'q. Biz yuz o'girganlarni e'lon qilamiz, ketidan o'zimizning isbot dalillarimizni qo'yaveramiz. Alisher aka qildi. Prokuraturaga. Yo'q, tuman hokimiga qiling, siz Alisher akaga emas. Bektemir tuman hokimligiga kelgandik. Tuman hokimi bilan uchrashmoqchi edik. Tuman hokimiga to'g'ridan to'g'ri bog'liq bo'lgan masala bor ekan. O'shanga o'zlari bilan gaplashib aniqlik kiritaylik ikkinchi tomon sifatida degandik. Agar tuman hokimi yo'q ko'risha olmayman desalar, biz o'zimizdagi materiallarni ko'risha olmasliklarini e'lon qilib joylab yuboramiz. Nima aka, nima masalada? Masala bir onaxonning uyini buzilishi masjid oldidagi. Ha, foto masjid oldi, Ha. Xabaringiz bor ekan. hop. Gaplashib ko'ring, agar chetda bo'lsalar, yana gaplashamiz. Yo'q, agar qayerda bo'lsalar ham biz boramiz o'zimiz. Faqat ikkinchi tomon sifatida bir aniqlik kiritadigan holatlarimiz bor. Endi uni agar o'zlari aniqlik kiritishimizga yo'l berishmasa, rozi bo'lishmasa, biz materiallarimizni tarqaturamiz. Lekin bitta narsa aytib qo'ying do'stim, siz mana matbuot kotibisiz. Tuman Bektemir tumanida bir nechta murojaat tushgan, bir necha marta kelganmiz, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin biron marta hokim bilan ko'risha olmaganmiz. Hokim ommaviy axborot vositalari bilan yuzlashmaydi negadir. Tuman hokimi, Bektemir tuman hokimi. Sababini bilmayman. Lekin boshqa tumanlarga borsak, tuman hokimi, tuman prokurorlari, tuman ichki ishlar boshqarmasi prezidenti ochiqlik siyosatlarini qo'llashadi. Lekin Bektemirda negadir hokim ommaviy axborot vositalari, ya'ni shaxsan bizga yopiq. Nega men tushunmayman shuni. Biz hozir suhbatimiz ham yozuv, audio, video yozuv olinyapti. Buni ham e'lon qilishimiz mumkin. Javob aka, avvalambor tuman hokimi matbuot uchun noto'g'ri siyosatga qarshi emaslar. Matbuot uchun doim ochiqlar. Amalda ham ko'raylik shuni do'stim. Bu nima hozir vaziyatni bir bilaylik masalan agar. Xo'p, kutaman. Imkoniyatlari bo'lsa-da. Kutaman, rahmat. Xo'p. Gapirib bir og'iz aytmadi-yu, mana 1,5 sotikni berdi, biz lestitsani qilib oldik. Rahmat opaxon, rahmat. Ha bu yerga ham sekin kelishamiz demayapti. Ko'p pul so'rayapti deydi. Ha o'zini uyini sotib ko'rsin-chi, o'sha ozgina savolni berganimizda o'sha oqsoqolga indamay qoldi. men otamdan qolgan uyni nimaga sotishim kerak dedi. Ha, mana biz o'sha kishilar meni olib bordi. Food City tomonga, rayonga bir balo qishloqqa olib borishdi. Mana shu yerdan uy tanlang dedi, bo'pti deb ko'rdik. 7 sotik ekan. 2 sotik mana ko'chani qo'shib olgan ekan. 9 sotik dedi. Inakin sotigiga 20 mingdan berasizlar, 180 ming dedi. Dedi, dokument bo'yicha 7 sotik ekan, 140 ming beraylik desak bermadi u odam. Bermadi. Men uyimni 10 mingdan berishim kerak ekan sotigini, edan 20 mingdan bermay, anaqa olishim kerak ekan. Hozir bular aytgan pulga so'radik-da biz ham shu atrofdan shunaqa uy, shunaqa sharoit bilan, shunaqa tadbirkorlik subyekti bilan qilib bera olasizlarmi jim bo'lib? Qilib berisha olmayapti-da. Qilib bera olmaganinglardan keyin men aytgan pulni beringlar, men где-то не жила, men 70 ga kirgan ayol, ishlay olmayman. Shunga men bitta joy olib arendaga bersam, o'sha arendani yeb yotaman. Bergan 1 million pensiya ishdima bo'lmaydi. Men tarmog'imda qizim bor, nevaram bor, Xudoga shukr, uylarim bor, joylarim bor, o'zimga yetarlik. O'sha oshxonamizni iyag'i ham 10 sotik yer bizniki edi. Unda Hoji aka rahmatlik kasal yotuvdi, bular masjid qurishni boshlaganda hojim og'ir yotuvdi. Shunga men narigi dunyoni o'ylashim kerak. Qo'ying, mana shular qancha bersa indamay oling dedi, arzon garovga berib yuborgan edik 10 sotik yerda.
Endi bular Masjid uchun berganmidi? ha, masjid uchun bergan edik. Unda cholim tirik edi. 19-yil bular yer olishni boshlashgan edi. Ha, endi bular hozir hoji aka bo'lganda bu yog'ini tekinga berardi deydi. Hoji akani olib kelib qo'y, men emas. To'g'ri, men ham tekinga berib yuboraman. Hozir hech kimim yo'q, kim dori olib beradi? 1 millionga dori keladimi? Men ishga yaramayman dedim. O'shuning uchun men arendaga berishim kerak bir joyni, o'shini yeb yotishim kerak dedim. Ular ham o'zinikini ma'qullab. Alo. Jahongir aka. O'la be. Xo'p, hokimimiz bilan hozir bog'lanolmadim. Aha. Qo'ton masjidi bo'yicha o'sha qo'lingizda qanaqa material bo'lsa, Aha. o'shani e'lon qilavering. Aha. Biz uni o'rganib chiqamiz, keyin men sizga ma'lumotni taqdim etaman. Hokimni yo'q, biz u materialni chiqarsak, uni o'zingizlar o'rgana olmaysizlar. Chunki hokimning ustidan bo'lgan materiallar ham bor-da. Uni siz o'rgana olmaysiz. Uni administratsiya o'rganadi yo prokuratura o'rganadi. O'shaning uchun oldilaridan o'zlariga ko'rsatib, mana holat bor ekan, shu to'g'rimi, noto'g'rimi degan bir savolni qo'ymoqchimiz. Uni siz ham, hokim o'zi ham o'zining ustidan o'rgana olmaydi. Shuning uchun biz so'ragandik. Shu hokim bilan bog'lanolmadim. Agar anaqa bo'lsa, materiallar bo'lsa mayli. E'lon qilavering. Ha, hokim ommaviy axborot vositalari bilan uchrasha olmaydi. Uchrasha olmaydilar, men bog'lanolmadim. Ha, telefonlarini bering, o'zimiz bog'lanamiz. To'g'ri talqin qilaylik. Yo'q. Ya, to'g'ri talqin qilaverib charchadik-da. Bir masalan, hozir 3-chi yo 4-chi marta kelishim. Murojaat bilan Bektemir tumaniga biron marta hokimni qorasini ham oqini ham ko'rmadim-da. Yo'q, endi sizni hamma ma'lumotni siz so'ragan hamma ma'lumot taqdim qilganman chunki. Yo'q, taqdim qilgansizlar xolos. Narigi o'sha qurilish bo'yicha nima edi? City Oil. City Oil bo'yicha masalan, masala yechilmadi. Oktyabrda yechiladi deyilgandi bizga. Qaysi masalada? City Oil qurilish kompaniyasi. Yo'q. Game planni biz o'sha yerda ma'lumot berganmiz, game plan tuzilyapti deb aytilganmiz. Xo'p, tasdiqlangandan keyin bo'ldi, u yog'i kadastr siraj beriladi deyilgan, lekin hanuzgacha odamlar kadastr ola olmagan. Mana boshqa videolarimga kommentariyalar yozib yotishibdi. Jahongir aka, endi game plan chiqishi bilasizki bizga bog'liq emas. Shu anaqada ham qayta aytilgan, shu hokim o'rinbosari tomonidan game plan chiqishi bilan hamma masalalar yechiladi deb aytilgan. Game plan chiqib, o'sha tasdiqlanib bo'lgan ekan. Alo. Ha, eshityapman. O'sha videoda aytilgan, videoda hokim o'rinbosari tomonidan game plan chiqishi bilan hamma masalalar yechiladi deb aytilgan. Deyilganmi? Ha. Mana endi aytyapman sizga, game plan tasdiqlanib bo'lgan ekan. Unda shu masalalar yechilish bosqichida bo'lsa kerak aka. Ya u Agar xohlasangiz bu bo'yicha men ham sizga ma'lumot qilib beraman. Nima yo'q. yo'q, faqat sizni ishingiz ma'lumot qilish emas, sizni ishingiz, sizni majburiyatingiz biz bilan mas'ullarni uchrashtirish. Hop, shu aytyapman. City Oil bo'yicha men sizga mas'ullar bilan uchrashtirdik, vaziyat tushuntirdik. Agar yana biror kun bir vositalar bo'lganda kelsangiz, men yana shu ham ma'lumot beramiz. Keyin bu anaqalar. Yo'q, hokim bilan qachon kelsam uchrashtira olasiz. Men hokimni ko'rgim kelyapti-da, o'zlari bilan bir yuz-yuzga tushib gaplashkim kelyapti. Qachon? Masalan, 10 kunda ichidami, qachon vaqtlari bo'ladi? Men hokim bilan bog'lansam, sizga aytishim mumkin. Qachonligini hozir. Yo'q, o'zi qabul kuni qachon o'zi? Haftada bir marta qabul kuni bor-ku hammani. Bo'ladimi o'zi Bektemirda? Qachon? Haftani qaysi kuni qabul kunlari? Qabul kunlari shu anaqalarda yozilgan. Nima deydi, ijtimoiy tarmoqlarda, boshqa. Ya hozir mana siz ma'lumot bering, o'sha ijtimoiy tarmoqda ham siz yozgansiz-ku. Ha, shanba kuni qabul o'tkazyapti. Har shanbami? Ha, uchun murojaatlar bo'limiga siz aniq qoldirishingiz mumkin. Ya, mana qabul bo'ladigan kuni, joyi, soati aniqmi? Yo'q, aniq bo'lsa sizga ma'lumot beraman. Ha, u ham noaniq. Noaniq. Ha. Lekin har bir tumanda hokimlar har haftada bir kun qabul o'tkazyapti-da. Endi o'tgan hafta biz nima deydi? Boshqa bir tadbirlarda bo'ldik, hokim bilan birgalikda shanba kuni. Yo, tadbir demadim. Qabul. Jahongir aka. Eshityapman. Alo.
Alo, Jahongir aka. Eshityapman sizni do'stim. Agar qabulga yozilmoqchi bo'lsangiz, masalan, Yo'q, men yozdirmoqchi emasman. Qabul kunlari belgilangan tartibda, haftani qaysi kunida va soat nechidan nechigacha shuni bilmoqchiman. Bu hurmatli prezidentimizni topshiriqlariga asosan haftada hurmatli qabul bor-da. Nafaqat tuman hokimida, viloyat prokurorida ham, boshqada ham hammasida bor bu. Viloyat shahar hokimida ham. Ha? shanba kuni qabul o'tkaziladi. Shanba kuni soat nechidan nechigacha? Yo'q, soati aniq emas. O'zi belgilangan bo'lishi kerak-ku. Yo'q, masalan, murojaatlar bo'limiga kelib, qabulga yozilgan fuqarolarga biz o'zimiz ma'lum qilamiz. Mana ko'ryapmizki, O'zbekiston bo'yicha tuman hokimlari e'lon beryapti. Og'aynilar, falon kunda, falon haftani falon kunida, falon soatdan falon soatgacha hokimni qabuli deb e'lon beradi-da. Odamlar boraveradi to'g'ridan-to'g'ri. Murojaat bo'limiga uchrashib, alohida bir sistema qilish shart emas-ku buni. To'g'ri, men sizga aytmoqchi shuni. Biz o'sha qabul bo'limiga uchrashgan fuqarolarga o'zimiz aytamiz, mana shu kuni qabul bo'ladi, mana shu soatda deb Jahongir aka. Qabul bo'limiga uchrashmagan fuqarolar demak hokim bilan uchrasha olmaydi. Unda qabul bo'limi nima keragi bor aka? Yo'q, albatta hokim bilan qabul kunida uchrashish uchun murojaatlar bo'limiga borib ro'yxatdan o'tishi shart, to'g'rimi? Agar Jahongir aka agar qabul bo'ladigan bo'lsa, men sizga aytaman, ogohlantiraman. Demak, hali noma'lum ekan, tushunarli mayli. Sog' bo'ling. Ertaga soat 11 ga hozir ular anaqa shaharda ekan. Kim ular? Hokim anaqalar, mana prokuraturada ekan anaqalar. Qurilishlarmi? Ertaga 11 ga uchrashuv qilib beraman. Kim hokim kelar ekan? Matbuot kotibi hokim umuman qilmaydi, qabul qilmaydi deyapti. Soati ham kuni ham. Aytgan kunlari borganlar, to'g'rimi? Hokim borganlar yoningizga aytgan. Yo'q, hokim bizga ma'lumot kerak. Yo'q, o'shanga boradilar 11 da. Qayerga? Joyiga. Bilan joylarigami boradilar-da o'shanga. Tuman hokimi, mana hurmatli prezidentimiz barcha hokimlarga, boshqalarga kabinetidan chiqib, xalq ichiga chiqdi deyaptilar. Lekin Bektemir tuman hokimini men shaxsan mana necha marotaba kelgan bo'lsam, biron marta uchrasha olmaganmiz. Mana o'zingiz yolg'on bo'lsa ayting. Bu 4-chi va 5-chi kelishimiz murojaat bilan. Biron marta hokimni ko'rib, hokim bilan gaplasha olmaganmiz. Nima uchun Bektemir tuman hokimi yopiq? Masalan, prezident, hurmatli prezidentimiz siyosati yo'q, ochiqlik siyosat. Agar bir qo'rquv bo'lmasa, bir noto'g'ri ish bo'lmasa, bizning savollarimizga qonuniy harakatlardan kelib chiqib javob tayyor bo'lsa, nimadan qo'rqish kerak? Yo'q, qo'rqishdan emas, bugun o'zi yig'ilishlari bor-da, uchrashaman. Shunaqa, mayli, bugun unaqa, o'tgan safar ham shunaqa dedinglar. Undan keyin yana aytdinglar, 3 kundan keyin qilamiz uchrashuv hokim bilan dedinglar. 3 kundan keyin keldik yana hokim bilan uchrasha olmadik. Undan keyin yana dom masalasida keldik. Unda ham hokim bilan uchrasha olmadik. Mana bugun ham aynan hokim ustidan norozi bo'lib murojaatlari bor. Hokim o'zi yo'q, o'zi bilan yana uchrasha olmayapmiz. Muammo nimada o'zi men tushunmayapman. Nimaga ommaviy axborot vositalari bilan tuman hokimi kelisha olmaydimi? Biz u bilan shaxsiy bir adovatimiz bo'lmasa, bir shaxsiy bir oldi-berdimiz bo'lmasa, dushmanchilik xolis yoritsak, murojaatchining murojaatidan kelib chiqqan savollarni beramiz, qonuniy tartibda javoblarini olsak bo'ldi bizga. O'zi ishga keladilarmi hokim? Keladilar. Men ishga kelmaydi ham degan fikrga kelyapmiz, To'g'risi aka. 5-marta keladi. Yo'q, keladilar. Endi har doim bir xil emas, endi sharoit shunaqa bo'lib qoladi. Yig'ilish har safar do'stim, sharoit bo'lsam noto'g'ri. Ertaga 11 da Xudo xolasa qurilish hokim bilan ko'rishamiz. Ko'rishamiz, borar ekanlar joylariga. Hokim shunaqa dedimi? Yo'q, qurilish bo'yicha zam bilan gaplashdim, ular bilan gaplashib, hozir javob berdilar-da. Ha, qurilish bo'yicha hokimni o'rinbosari sizga aytdiki, ertaga 11 da joyga chiqamiz. To'g'rimi? Yaxshi, ertaga soat 11:00 da, demak, onaxonning uylarida. Sog' bo'linglar. Biz etika qoidalariga tayanib, qo'limizdagi juda ko'p faktlarni ochiqlashni istamadik. Tuman hokimligidan holat yuzasidan rasmiy javob va yechim kutib qolamiz. Antikorrupsiya o'z faoliyatida davom etadi. Salomat bo'ling. Антикоррупция.